Aziz vatandaşlar, assalomu alaykum. 27 fevral 2023 yil. Mana navbatdagi avtobuslarimiz chiqmoqda. 3ta avtobusimiz bugun Moskvaga ketmoqda. Alloh Xudo xolasa sizlar mana shunaqa avtobusda ketasizlar, aldanib qolmanglar. Mani ismim Jobur, Xudo xolasa mana o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman. Mana shu avtobus oldi. Xudo xolasa mana shunaqa avtobuslarda ketasizlar inshaalloh. Mana ikkita avtobusimiz to'ldi inshaalloh. Hozir ketadi. Uchinchisi mana Rauna soat 7 da ketadi. Kelib bemalol telefon qilasizlar akajonlar. Baba qarab